Don, don, zik. Bovlama. Ovoz duqi-duqi tushirib beraman. Don, don, ziki. Bovlama. Endi uyat. Tez o'qiyapti-da. Don, don, ziki. Ana, oyijon, ko'rdingizmi? Bovlama. Biz yetdik, oyijon. Voy, hozir yetdikmi? Yetdik, biz yetdik. Quduqqa ham tushib ketamiz. Bovlama. Shapaloq qilmaysiz. Biz yetdik, oyijon. E, qayerga yetasizlar? Uchtagacha bo'ladi bu. Birinchi, endi birinchi raund, ikkinchi raund. Ikkinchi raund. Qani. Don, don, ziki. Yana, yana, yana. Bir, yana ikkita yutsangiz bo'ladi. Don, don, ziki. Nima, yana bo'londan boshqa narsani bilmaysizmi, Oyijon, biz yetdik. bovlama? Biz Yana quduqqa tushib ketdingiz. Dadasi uchta bo'ldimi? 2-1, yana bitta o'ynaydi. Yaxshilab harakat qiling. Ha, bunday qilolmay, bunday qiling. Don, don, ziki. Ana, yana Shuni bunday qilsangiz tushardi quduqqa, bovlama. Nima bo'ldi? Biz yetdik, oyijon. Voy, dadasi. Nimaga qildingiz? Otaga gap qaytarmang. Ana endi urush bo'lmaydi. Qo'yma, aytib mendan qidirar. Dadasi, hozir biz yutdikmi? Yo'q, kelin yutdi, bobla. Hop, biz Sen qaydan yutasan meni? Biz o'ynamadik hali. Ha, men uchun o'ynashdik-ku axir bular hozir. Sen uchun o'ynagan bo'lsa, bu o'zi uchun o'ynadi.